Aziz onajonlar, xolajonlar, bizani kelolmasdan yoki kelib kuzatayotgan aziz подписчик larimizni, sizlarga ayni o'zimga ravo ko'rgan, sizlarga ham ravo ko'radigan narsalarimni ko'rsatib o'taman. Mana shu ko'ylakdan mani o'zim ham, onamlar ham, hammamiz kiyamiz. Juda ham asal ko'ylak. Endi расцветка lari shunchalik ko'pki, mana ko'rsatmasam bo'lmaydi. Apasatda cho'ntaklar рабочий, mana keng keng, katta katta cho'ntaklari bor. Narxi 160 ming so'm, opajonlar, 160 ming so'mga bunaqa ko'ylakni hech ham bermaydi. Endi hamma asal расцветка larni o'zim terib olganman, terib terib tiktirganman. Faqat kelib olib kiyish sizlardan qolyapti. Ayni hayitga 200 ming deb o'tirmadim, 199 ming demadim, 160 ming so'mdan kelaverasizlar, shunaqa asal ko'ylaklarni olaverasizlar. Hammanglarni shaxsan o'zim kutib olaman. Faqat kelsanglar, olsanglar bo'ldi, shoshilinglar. Hammanglarni kutamiz. Расцветка judayam ko'p, расцветка judayam ko'p. Kelib tanlang.